Mamlakatimiz prezidentining O'zbekiston Respublikasi oliy ta'lim tizimini 2030 yilgacha rivojlantirish konsepsiyasini tasdiqlash to'g'risidagi farmoni bilan oliy ta'lim tizimida davlat xususiy sherikchilikni rivojlantirish, hududlarda davlat va nodavlat oliy ta'lim tashkilotlari faoliyatini yo'lga qo'yish va rivojlantirish asosida oliy ta'lim bilan qamrab olish darajasini 50%dan oshirish, sog'lom raqobat muhitini yaratishga alohida e'tibor qaratilmoqda. Mazkur farmon bilan Namanganda ham oliy ta'lim muassasalari soni 10 taga yetdi. Toshkent kimyo xalqaro universiteti Namangan filiali ana shulardan biri. Qisqa muddatda o'z o'rniga ega bo'lgan ilm Maskanda bugungi kunda 19 ta bakalavr ta'lim yo'nalishi va 3 ta magistratura mutaxassisliklari bo'yicha talabalarga xalqaro ta'lim standartlari asosida bilim berilmoqda. Kimyo xalqaro universiteti haqida aytadigan bo'lsak, talabalarga har tomonlama yetarlicha sharoitlar yaratib bergan O'zbekistondagi zamonaviy universitetlardan biri hisoblanadi. Universitet o'zini ta'lim tizimini xalqaro ta'lim tizimi asosida olib boradi. Eng rivojlangan davlatlarni ta'lim tizimi joriy qilingan. Universitetimizda maktabgacha ta'lim, boshlang'ich ta'lim, tarix, iqtisodiyot, moliya, biznesni boshqarish, ingliz tili, turk tili va tibbiyot sohalari bo'yicha bakalavr va magistrlar tanlanmoqda. O'tgan yili 20 dan ortiq talabalar bitirgan bo'lsa, bu yil 1000 ga yaqin talaba, demak, universitetimizni tamomlayapti. Va universitetimizni tamomlagan talabalar o'zlarini olgan zamonaviy xalqaro standartlardagi bilimlarini vatanimiz taraqqiyoti uchun ishlatishadi va vatanimiz taraqqiyotiga munosib hissa qo'shishadi deb ishonaman. Universitetni 2023-2024 o'quv yilida 6 ta bakalavr ta'lim yo'nalishi va 3 ta magistratura mutaxassisliklari bo'yicha yoshlar tamomladilar. Oqyo'l senga bitiruvchi shiori ostida ularga diplom topshirish marosimi o'tkazildi. Unda ta'kidlanganidek, bugun universitet Janubiy Koreya, Amerika Qo'shma Shtatlari, Buyuk Britaniya, Turkiya, Germaniya, Latviya kabi davlatlardagi nufuzli universitetlar bilan yaqin hamkorlik aloqalarini o'rnatgan. Bizning kafedramiz xorijiy tillar kafedrasida o'tilayotgan ingliz tili, rus tili, kars tili, xitoy tili, arab tili, turk tili mutaxassislari ushbu talabalarimizga xalqaro standartlarga mos bilimlarni berishga harakat qildik va ishonamizki, ular olgan bilimlarini jamiyatimizni rivojlantirishga, davlatimizni yuqori pog'onalarga ko'tarishga xizmat qilishadi. Ne, annyeonghaseyo, jeonen Namangan Sejong. Men Namanganda Qirol Sejong o'quv markazida ishlayman. Universitetdagi diplom topshirish marosimi mehmonimiz. Juda xursand bo'ldim, chunki bu yerda koreys tili yo'nalishi ham bor. Malakali ustozlar talabalarga koreys tilini o'rgatishmoqda. Albatta, talabalar orasida ilmiy izlanishlarini Janubiy Koreyada davom ettirish istagidagi yoshlar bo'lsa, biz ularni qo'llab-quvvatlashga tayyormiz. Bugungi bitiruvchilarga esa omad yor bo'lsin. Boshlang'ich ta'lim yo'nalishini tamomladim, imtiyozli diplom asosida. Men juda ham baxtliman. Bizga mana shu universitetda yuqori malakali tajribaga ega bo'lgan ustozlar ta'lim berishdi. Albatta, ularni bergan bilimlarini yosh avlodga ta'lim tarbiya berishdi. Qo'llayman. Oliy ta'lim muassasasi viloyatdagi 70 dan ortiq korxona va tashkilotlar bilan hamkorlik qilmoqda. Respublikaning turli viloyatlaridan sirti ta'lim yo'nalishida o'qishni tamomlayotgan yoshlarning aksariyati o'z ish o'rniga ega. Bu yerda olgan bilimlarini amaliyotda qo'llamoqdalar. Magistratura mutaxassisligini bitirayotgan 26 nafar yoshlarning ko'pchiligi ilmiy izlanishlarini davom ettirish niyatida. Toshkent kimyo xalqaro universiteti Namangan filialini ilk bitiruvchilarimiz magistratura bosqichini biznes va boshqaruv yo'nalishida mana 2 yil tahsil oldik. Turizmni rivojlantirish strategiyasini ishlab chiqdik. Biz umuman yangicha qarashlar, yangicha yo'nalishda katta olimlar, professorlardan dars oldik. Bugun bitiruv marosimi, diplomlarni qo'lga oldik. Endi mana shu kundan boshlab biz o'zimiz sohamizda doktorlik ilmiy ishlarini boshlab yubordik. Buning uchun universitetda barcha sharoitlar bor. Biz albatta ilmiy ishlarimizni qilib, umuman Namangan viloyatini boshqaruvini, Namangan viloyatining turizm sohasini yangi bir bosqichga olib chiqishga o'z hissamizni qo'shamiz. Mana bugun biz uchun juda ham hayajonli kun. Bakalavr diplomini oldik. Biz bu yerda zamonaviy texnikalar asosida malakali ustozlardan bilim oldik. Endi biz kelajakda yoshlarimizni O'zbekiston kelajagiga hissa qo'shadigan qilib tarbiyalaymiz. Men Jo'rayeva Nurxon Ahmatovna, Toshkent shahrida yashayman. Toshkent shahridagi 2-chi sonli bolalar bog'chasida faoliyat olib boraman. Bizani bu o'qishga kirishimizdan maqsad sifatli ta'lim olib, oliy ma'lumotga ega bo'lishimiz, bolalarga jismonan, ruhan tarbiyalab, vatanimizga, el yurtimizga sodiq insonlar qilib tarbiyalashda hissamizni qo'shmoqchimiz. Diplom topshirish marosimida ishtirok etgan ota-onalar farzandlarini samimiy qutladilar. Kuy-qo'shiqlar bitiruvchi yoshlarning raqslariga ulandi. Bugun mutaxassislik diplomini qo'liga kiritgan yoshlar kelgusida vatan ravnaqi gullab-yashnashi yo'lida sidqidildan mehnat qilishga tayyor. Buni ularning ko'zlaridagi quvonch, dillaridagi ishonchdan payqash qiyin emas. Oqyo'l senga bitiruvchi.